Navoiy g'azalim har bir satrida nafosat, go'zallik sharq diliga xosdir. Shunchalar qudrat bor so'zning ortida, har biri durdona yoki olmosdir. Tong atar fayzingning nang-navosini, dalalar shutuhon ob-havosini, visol chog'larini, dil sadosini, odamning jamiki muddaosini. Barini kuylamoq mumkin. Odamda ne bo'lsa o'ylamoq mumkin. Shu qadar sir ma'no ona tilimsan, tarjimon eng dono ona tilimsan. Gullasin vatanim, yashnasin elim, baxtu saodatdan yayrasin dilim. Armoni yo'q inson bo'lay dunyoda, dilim quvonchidan yayrasin dilim. Ona tilim obro'sin ko'taray ko'kka, men ham intilaman doim yuksakka. Vatanga muhabbat, tilga sadoqat, har kimni yetkazar ezgu tilakka. O'zbek tili mening ona tilimdir. Har bir kuy g'azali buncha gulimdir. O'z ona tilimni chin dildan sevmoq, bilaman men tutgan to'g'ri yo'limdir. Yurtim degan shu birgina so'zingda jahonga arzurlik, ulug' ma'no bor. Nega maqtamayin men ona tilim, dilrabo so'zlari o'ynatsa dilim.